Assalomu alaykum. Bugungi darsni orziqib kutayotgan qadrdon o'quvchilarim, sog'-salomatmisiz? Siz bilan bugungi dars orqali yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Siz adabiy o'qish 4-sinfda 64-chi dars kelajakka sayohat bo'limida sayohat oldidan mavzusi bilan tanishasiz. Darsda siz asarni ongli ravishda tushunib ko'z yugurtirib, tanqidiy nuqtai nazardan baholab o'qishni o'rganasiz. Kelajakka sayohat bo'limini davom ettiramiz. Tayyormisiz bolajonlar? Hozir biz Tursunboy Adashbayevning Sayohat oltin she'ri bilan tanishamiz. She'rni diqqat bilan tinglang. Sayohat oldidan. Yong'oqning bir pallasida kema yasab. Men kapitan, o'rinbosar bo'ldi Asad. Eshka qirdik muzqaymoqning qoshig'ini ko'tarmaydi. Olaparni oshig'ini ko'rmoqchimiz hindularni, arablarni, Singapurni, Dubay degan taraflarni. So'nggi bosh qiz kutayapmiz komandani. Tufon bormish Yava degan tomondami? Buyruqqa mos boshqarlar kema ismi. Birozgina kam ko'sti bor mashqimizni. She'rni diqqat bilan tingladingizmi? Endi bolajonlar, kim bilag'on usulda quyidagi savollarga javob toping. She'r qanday bolalar nomidan yozilgan? Bolalar kemalarda qayerlarga sayohat qilmoqchiliklar haqidagi o'rinlarni o'qing, mazmunini tushuntiring. Topgan bo'lsangiz, javoblarni o'qituvchingizga yo'llang. Sayohatimizni davom ettiramiz. Qayerga deysizmi? Ertaklar olamiga. Unda siz Simbat olmoslar mamlakatida ertagi bilan tanishasiz. Ertakni diqqat bilan tinglang. Bundan ancha yillar muqaddam Simbat ismli bir o'spirin yigit bo'lgan ekan. Eng buyuk orzusi sayohat qilish va ulkan dengizlarga chiqish ekan. Bir kuni hamshahar savdogarlar bilan birga katta tijorat kemasiga minib safarga chiqibdi. Suza-suza xilma-xil mevali daraxtlar bilan qoplangan bir orolga kelib qolibdilar. Quruqlikka chiqib aylanishga tushibdilar. Orolda hech sog' yo'q ekan. Hamrohlari daraxtlarda meva terayotganda Simbat bir daraxtning soyasiga uzala tushib yotib qattiq uyquga ketibdi. Anchadan so'ng uyg'onib qarasa, atrofda hech kim yo'q emish. Simbat sohilga qarab chopibdi. Kema juda uzoqlashib ketgan ekan. Kemadagilar uni unutib qoldirishgan ekan. Nima qilishini bilmay orolda yolg'iz qolaveribdi. Orolda nimalar borligini bilish uchun eng baland tog'ning tepasiga chiqib, atrofdan ko'zni kechiribdi. Ko'rgani ko'm-ko'k osmon, chegarasiz dengiz bo'libdi. Yana oppoq bir narsaga ko'z tushibdi. Daraxtdan tushib o'sha oq nuqtaga qarab yuribdi. Yaqinlashgach, dumaloq va silliq toshga o'xshagan narsa ko'rinibdi. Aylansa, 50 qadam chiqibdi. Birdan atrof qorong'ulashib, quyosh ko'rinmay qolibdi. Go'yoki osmonni bulut qoplagandek bo'libdi. Ko'p o'tmay, bir bulut emas, ulkan bir qush ekanini anglatdi. Simbat qattiq qo'rqib ketibdi. Chunki bahaybat qush o'sha joy tomon kelayotgan ekan. Simbat kemadagi dengizchilarni anqoq qush haqidagi gaplarni eslatdi. U juda ham qattiq qo'rqib ketibdi. Qush juda ham katta edi. Bu dev qush hatto fillarni panjasi bilan ko'tarib ketar ekan. Yigitcha daraxtlar orasiga berkinib, qushni kuzata boshlabdi. Shunda oppoq tosh ning qush tuxumi ekanligini anglab yetibdi. Qush tuxumning ustiga o'tiribdi. Bu oroldan qutulmoq uchun Simbat xayoliga ajoyib fikr kelibdi. U boshidagi sallasini yechib, o'zini qushning oyog'iga bog'labdi. Tong otgach qush qanot qoqib, havoga ko'tarilibdi. Shu qadar tez ucharmishki, Simbat nafas olishga ham qiynala boshlabdi. Anqoq qushi anchadan so'ng yerga qo'nibdi.
tumshug'i bilan bir ilon tutib yana havoga ko'tarilibdi. Simbat bog'lagan arqonni yechishga ulgurdi. Anqo qushi Simbatni keltirib tashlagan yer chuqur bir vodiy bo'lib, atrofni tirmashib chiqish imkonsiz qoyalar o'ra bo'lgan ekan. Bu yerga kelib yanada og'irroq vaziyatga tushib qolganini anglab yetibdi. Olmoslar bilan to'la bu vodiy ulkan ilonlar makoni ekan. Anqo qushdan qo'rqib kunduzi yashirib yotadigan bu ilonlar faqat kechasi ovga chiqar ekan. Kunduzi vodiyni aylanib charchagan Simbat oqshom tushgach bir g'orga berkinibdi. G'orning og'zini toshlar bilan berkitibdi. Kechasi bilan tashqaridan eshitib turgan mishillagan tovushlardan uxlay olmabdi. Tong otgach ilonlar o'zlarini panaga olibdilar. Simbat ham g'ordan tashqariga chiqibdi. Vodiydan qanday qilib qutulsam ekan deb bosh qotira boshlabdi. Bir daraxtning tagiga o'tirib, qattiq o'yga cho'mgan mahali yana bir narsa tap etib tushibdi. Tepadan tushgan narsa go'sht parchasi ekan. Birozdan so'ng qoyalar ustidan son-sanoqsiz go'sht bo'laklari yog'layotganini ko'ribdi. Simbat ancha yillar burun olmoslar vodiysi bilan bog'liq bir narsa eshitgan ekan. Kemachilar bu olmoslarni qo'lga kiritish uchun go'sht parchalarini olmoslar vodiysiga otar ekanlar. Devday bahaybat burgutlar bolalarni to'ldirish uchun bu go'shtlarni ilib olib inlariga tashir. Kemachilar o'sha inlarga borib go'shtlarga yopishib qolgan olmoslarni to'plar ekanlar. Simbat bu yerdan qutulib ketish uchun bir chora topibdi. Yirik olmoslardan xurjuniga to'ldiribdi. Katta bir go'sht parchasini olib, sallasidan qilingan arqon bilan beliga bog'libdi. So'ngra yuztidan yotib olibdi. Tez orada bahaybat bir burgut kelib, Simbatning beliga bog'langan go'sht parchasini changallab havoga ko'tarilibdi. Ancha vaqt uchgandan so'ng tog'ning tepasidagi iniga changaldagi go'shtni tashlabdi. Bu vaqtda esa kemachilar shovqin suron ko'tarib, burgutni uyasidan uzoqlashtirdilar. Kemachilar burgut uyasiga kelganlarda Simbatga duch kelib hayron qoldilar. Simbat ularga boshdan o'tganlarini so'zlab beribdi. Kemachilar Simbatning aqli va zakovatiga tahsin o'qibdilar. Uni kemaga olib, yurtiga qaytishiga ko'maklashibdilar. Simbat keltirgan olmoslarning bir qismini yo'qsil faqirlarga ulashibdi. O'zi esa umrining oxiriga qadar farovon hayot kechiribdi. Bolajonlar, ertakni yaxshilab tingladingizmi? Unda sizlarni sinab ko'raman. Qani aytingchi, Simbat nimani orzu qilar edi? Simbatning orzulari ushaldi deb o'ylaysizmi? Simbatning o'rinda bo'lganda siz nima qilar edingiz? O'z fikrlaringizni ustozingizga aytib bering. O'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa Simbatning saruzaslari asosida rasm chizing. Bolalar, agar sizga dars bugun qiziqarli bo'lsa, 3 qarsak chaling. Darsga yaxshi tushunmagan bo'lsangiz, 2 qarsak chaling. Darsga tushuna olmagan bo'lsangiz, 1 qarsak chaling. Xayr, bilog'ona o'quvchilarim. Keyingi darsda uchrashguncha, sog' salomat bo'ling.